Assalomu alaykum. Oktyabr oyini kutayotgan akalarimiz uchun mana xudo xolisa O'zbekiston havo yo'llari, faqat O'zbekiston havo yo'llari oktyabr oyiga seynalarni o'qib beraman. Xo'p, videoda boshida sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchiman. Hamsoyga juda ham ko'plab akalarim seni so'rayotgan ekan. Bugun 16-avgust. O'qib berayotgan seynalarim O'zbekiston havo yo'llari 16-avgustda chiqqan seyna bo'yicha o'qib beryapman. Xudo xolisa narxlar o'zgarsa, obязательно sizlarga yetkazib qo'yishga harakat qilaman. Xo'p, avgust oyiga kelish narxlari Samarqanddan 25 ming rubl, Urganchdan 24 ming 500 rubl, Namangandan 24 ming 500 rubl, Toshkentdan kelish akalar 23 mingdan 26 ming rublgacha. Buxorolik akalarimiz bo'lsa, akalar 23 ming 500 rubldan hozir paytda sotuvda. Onlayn sotib olish imkoniyati bor, shu ko'rib turgan nomerlar orqali. Alo, hayot bedizlar bo'ldi. Uyingizda turgan holatingizda onlayn tarzda WhatsApp va Telegramingizga tashlab beramiz. Unda bismillahir rohmanir rohim deb boshladim oktyabr oyini. Navoiyda Toshkent 2-oktyabrdan 30-oktyabrgacha narxlarda eshitdinglar, eng arzon narx 9500 rubldan 13200 rublgacha. Orasida 11 ming rubllik bilet ham bor. 32 8 bagajli. Agar kimdan-kim O'zbekiston havolaridan uchaman deyotgan insonlar bo'lsa, bemalol sotib olish imkoniyati bor. Yo'q, menga Rossiya va kompaniya ham bo'laveradi deydigan akalarimizga sabr qilib tursanglar, Rossiya va kompaniyalarda ham seynalarni chiqarib berishga harakat qilaman. Bugungi videomiz juda ham ko'plab talab O'zbekiston havo yo'llariga ekan, iloji yo'q O'zbekiston havo yo'llarini o'qib berishga harakat qilyapman. Namadada Urganch 1-dan 30-oktyabrgacha 13900 rublga 23ga 5 bagaj. Namadada Nukus 8900 rubldan 11900 rublgacha 23ga 5 bagaj akalar. Namadada Buxoro 2-dan 30-oktyabrgacha 13900 rublan bir xil narxda 23ga 5 bagaj. Akalar, dopalnitli bagaj bo'ladimi? Qo'shsak bo'ladimi degan savollarga albatta bo'ladi. Dopalnitli bagaj 23ga 5 ga akalar 3600 rubl bo'ladi. Uzr so'rayman, 3600 rubl dopalnitlini sotib olsanglar bo'laveradi. Navoiyda Navoiy 11900 rubldan uchish kunlari 5-, 12-, 19-, 26-ga O'zbekiston havo yo'llari bemalol oktyabr oyiga shu kunlarga olsanglar bo'laveradi. Qashqadaryolik akalarimiz uchun Damadada qarshi akalar 10-17, 24 oktyabrga 11900 rubldan 23ga 5 bagaj. Damadada va Samarqand O'zbekiston havo yo'llari uchish kunlari 11, 13, 18, 20, 25 oktyabrga 23ga 5 13900 rubl. Damadada va Termiz 1-dan 29 oktyabrga bir xil narxda turibdi 13200 rubldan. Bagajlari juda ko'p akalarim 32 8 bagajli. Hamda akalar vodiyga Damadada va Namangan, Farg'onaga akalar eng arzon narximiz oktyabr oyiga 11900 dan 13900 rublgacha ekan. O'zbekiston havo yo'llari unutmaymiz. O'qib berayotgan seynalarim 23ga 5 bagajli. Oxirgi spiskamiz akalar Damadada va Andijon 13200 dan 15600 rublgacha. Nimaga Andijon qimmat? Bilmadim, cho'ta andijonliklarda pul ko'p dedi-yu 32 8 bagajli. Xo'p, agar hozirgi o'qib berayotganlarim akalar 16-avgustda seyna bo'yicha o'qib berdim. Oktyabr oyini ko'rayotgan insonlar, "Uka, sentyabrda chiqarmadingmi?" deydiganlar bo'lsa, obязательно oktyabrda ko'ryapsiz, na sentyabr oyiga ham spiskga chiqqan bo'ladi. Avgust, sentyabr, oktyabrga uje videoda to'xtamay qo'yayapman akalar. Narxlar o'zgargan sari iloji boricha sizlarga birinchilardan bo'lib O'zbekim 24 aviakassa orqali Hayot Bahmedov yetkazib boradi. Qisqa vaqtlar ichida sizlar bilan har doimgidek kamina kamtana Hayot Bahmedov bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonatsizlar. Agarlar ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar.